assalomu alaykum kanalimiz muxlislari bugungi mavzuyimiz hayotiy tajribalar chiyri Çiğirin chiqsa chiyrining yiringli xaltasi yorilguncha ancha azoblaydi bu jarayonni tezlashtirish uchun piyozdan foydalanish mumkin butun piyozni gaz pechiga qo'yib 150 darajada pishirasiz keyin u biroz sovigach o'rtasidan ikkiga bo'lasiz terini kuydirmaydigan ammo issiq bo'lganda chiyriga kesilgan tomoni bilan qo'yib bint bilan bog'laysiz bunday kompress iring chiqib ketmaguncha har besh soatda almashtirilib turiladi yana bir usul piyozni ikkiga bo'lib orasiga kir sovun bo'lagini qo'yasiz va piyozni yopib bint bilan asiz shu holida gaz pechida pishirasiz piyoz pishgach bintni yechib piyoz bo'lagini sovunli tomoni bilan chiyri ustiga qo'yib bog'laysiz kaft terlash muammosiga qarshi kurashganda birinchi bajariladigan ish har kunlik qo'l vannalaridir vannacha suvi ittikanak bo'yimadaron yoki moychechak giyohlari damlamasi asosida bo'lishi kerak shu damlamada qo'llarni besh o'n daqiqa ushlab turasiz damlamani tayyorlash uchun bir osh qoshiq giyohga bir stakan qaynagan suv qo'yiladi. bir soatdan keyin damlama suzib olinadi agar vannacha qilayotganda u sovib qolgan bo'lsa teri uchun yoqimli haroratgacha isitib olish kerak dorixonadan e vitaminining yog'li eritmasini xarid qiling va har kuni undan tanadagi chandiqqa surtib qo'ying unga jojoba yoki shaftoli danagi yog'ini qo'shish mumkin ularni ham dorixonadan olasiz agar chandiq yuz terisida bo'lsa uni teriga surtgach 15-20 daqiqadan keyin yuvib tashlash kerak bordiyu chandiq tananing boshqa sohasida bo'lsa yog' o'zi shimilib ketadi qabziyatga qarshi usul qabziyat yoshu qarini bezovta qilayotgan yoqimsiz holat ammo keksa va ayniqsa bolalarga dori berishdan ko'ra tabiiy usullardan foydalangan ma'qul masalan qatiq va o'simlik yog'lari ich kelishini yaxshilaydi tungi uyqudan oldin yarim piyola qatiq va bir choy qoshiq kanakunjut oshqovoq zaytun kungaboqar zig'ir chakanda kabi yog'larning biridan bir osh qoshiq qo'shib ichish tongda ahvolni yengillashtiradi shuningdek har kuni ertalab va kechqurun bir piyoladan qatiqning o'zini ichish ham samaralidir ushbu tavsiyalarni o'z shifokoringiz bilan maslahatlashib amalga oshiring doimo salomat bo'ling